Hozir knockdown kerak. Shunda ustunlik tomonimizga o'tgan bo'lardi. O'zi Aslanbek bilan oldin ham adashmasam jang qilgan edi va bitta mag'lubiyati bor edi Shahramni. Adashmasam havaskor boksda bir marotaba yutqizgan edi mana shu Aslanbekka. Baribir noqulay raqiblardan desak bo'ladi Shahram uchun. Aslanbekni ha yutqizgan ekan 2017-yilda lekin bu sodir bo'ldi. Ancha yillar oldi. Undan keyin nimalar bo'lib ketdi bilasiz. Sabr beryapti, faqat o'zi ham qabul qilib olyapti Shahram. Ochiq jangga berilganda himoya salisdan chiqib ketib qolmoqda. Yana o'ng qo'lda yaxshi zarba, cross kerak, mana shunday kuchliroq zarbalar kerak endi raqibni majburchi knockdown holatiga tushirish. Ancha imkoniyatimizdan ancha oshirgan bo'lardi. Islambek jarohat ham oldi chap ko'zidan. Mana yana zarbalar seriyasi, shundaqa zarbalardan kerak davom etish kerak, Shahram faollik kerak. Islambek ko'proq zarbaning kuchiga e'tibor qaratyapti, sifatiga. Yaxshi. Lekin vaqt kam qolyapti. Yanada hozir kuchliroq ustunlik kerak bizga. Farq juda ham kichik baribir. Yana mana chap qo'lda yaxshi zarba. Davom etish kerak. Biroq bizga baribir hozir knockdown bo'lsa yaxshiroq bo'lardi. Knockdown holati bizga ko'proq kerak. Hozir uzr so'rayapti hali. Hakam ruxsat bermasdan zarba berib yubordi Shahram. Mana zarbalar seriyasi. Aslanbekning zarbalari esa noaniq chiqdi. 3-chi raundda ustunlik biz tomonimizda, faqat bu yetarli bo'lmay qolishi mumkin. Shunisi yomon, yana bitta mana kuchli zarba o'ng qo'lda. Yana ketma-ket zarbalar o'tkazib boryapti Aslanbek. Yaqqol ustunlik bo'lsa, balki Shahram Gyosov ballar bo'yicha o'tib ketar, lekin qiyin. Bizga hozir kuchliroq zarba kerak, raqibni qiyinroq ahvolga tushirib qo'yish biz uchun ko'proq hozir muhim. Vaqt juda ham kam qolmoqda. 3-chi raundda endi menimcha ustunlik biz tomonimizda bo'ldi. Va bo'ldi. Jang o'z yakuniga yetmoqda. Raqibga yaxshigina talofat yetkazdi Shahram. Raqibning o'sha qovog'ida ko'rdingiz jarohat ham yuziga keldi, lekin baribir Shahramning o'zi ham zarbalar o'tkazib bordi. Hozir bir narsa deyish qiyin. 3-chi raundda ustunlik bordir, lekin umumiy jang bo'yicha hozir g'oliblik biz tomonda deb aytish buncha qiyin. Hozir ko'ramiz. Hammasini kutamiz. Murabbiylarimiz ham hozir ishonch bilan hech narsa deya olishmaydi. Yakuniy natijani kutamiz. Ishonyapti Shahram o'ziga, lekin ko'rdingiz birinchi ikkinchi raundlardagi natijalarni. Dobro gospoda, round number 248 comes to an end with your judges ruling in favor of your winner by points, declared by unanimous decision. To the red corner. Yo. Qozog'istonlik bokschi g'olib deb topilyapti. Farq lekin kichik ekanligini ko'ryapmiz, biroq 3-chi raundda ustunlik bo'lgan. Mana ko'rib turganingizdek, Shahram 3-chi raundda to'liq ustunlik qilgan. Ammo bu yetarli bo'lmadi. Bizga o'sha knockdown kerak edi. Shu 1-chi raundni bekor boy berib qo'ydik. 1-chi raundning ahamiyati juda katta bo'ldi. Afsus. Eng tajribali bokschilarimizdan biri. Hozir zamonamizda menimcha boks olamidagi tirik afsona desak ham bo'ladi Shahram G'iyosovni erishgan yutuqlardan kelib chiqib. Ammo omadsiz start. Noqulay raqibga to'qnash kelib qoldi. 1-bosqichdayoq
mashhurroq Shahramning birinchi jangida yo'q. Afsuski unda mag'lubiyatga uchramoqdamiz. Afsus. Qadrli do'stlar, aynan mana shu pallada sizlar bilan xayrlashamiz. Boks bo'yicha jahon chempionatidan translyatsiyalar ertaga ham davom etadi. Afsus, hozir eng tajribali bokschilarimiz sekin-asta chiqib qolishyapti, lekin bu kuni o'zi aslida muvaffaqiyatli keldi. 3 nafar bokschimiz keyingi bosqich yo'llanmasini qo'lga kiritishdi, biroq ular orasida Shahram Gyosov ham bo'lishini kutgan edik. Ammo yakunda mag'lubiyat. Endi mag'lubiyat ham boksning o'sha sportning bir qismi, buni qabul qilishimiz ham kerak.